assalomu alaykum o'zbekiston ahli everest official youtube kanalimiz kuzatuvchilari va umuman olganda everestlar bugun juda ham uh, everest tarixidagi burilish nuqtasi desam ham mubolag'a bo'lmaydi eng quvonchli eng esda qolarli kutilgan kunlardan biri everestda birinchi niner chiqdi bugun everest bitiruvchilarimizdan jamoadoshlarimizdan biri dilmurod dilmurod akalaring не то что просто nine perfect nine Uh, respublikadagi eng kuchli nanni qayd etdi dilmurod bilan srazu intervyu qilishga qaror qildik xush kelibsan dilmurod to'g'risi bu intervyu hozirgi intervyuimiz uh, natija bugun chiqqan спонтанно tez tashkil qilib tashladik tayyorgarchilik eмotsionalnый tayyorgarchilik va hokazolarsiz o'shaning uchun qaysidir joylari o'xshamay qolsa nima rozi bo'lasizlar endi dima suhbatni boshlashimizdan oldin endi men seni yaxshi taniyman baribir o'sha jamoatchilikka o'zing tanishtirib qo'ysang yaxshi bo'lardida dilmurod nazarmatov kim avvalo marhamatga assalomu alaykum o'zim haqimda qisqacha aytsak yigirma besh yoshman xudo xohlasa yaqinda yigirma beshga to'laman shu vaqtgacha v universitetini tugatganmiz ekonomika sohasida и yetti yildan beri dars berib kelaman to'rt yil boshida ingliz tilidan dars berganman matematikadan ingliz tilida bo'lgan materiallar i keyin oxirgi uch yilda ingliz tilida dars berib kelyapman ham ielts ham o'sha general english o'zi everestliky sayohati ikki ming o'n oltinchi o'n beshinchi yilni oxirrog'ida boshlangan sarvar aka degan o'qituvchimiz bilan haligacha minnatdormiz shu bergan bilimlariga olti oy cho'lada o'qib birinchi yetti yarimni olganmiz o'sha vaqtda shu orqali keyin o'sha byudjetda o'qidik veda keyin ikki yilchadan keyin o'rtog'imiz bilan en karantin payti ikki yilemas o'quvi anchadan keyin bo'lgan ekan ikki ming yigirmanchi yil osha erkinlar bilan karantin payti spikingga shug'ullanamiz hazillashib hazilashib bekorchilikdan ayol topshiradk o'sha payt keyi ikki oy ular bilan shug'ullanganmiz erkin bilan ya'ni everestga qaytib kelib yana erkin bilan ha ikki ikki oyda karantin payt shug'ullanganmiz и o'sha payt sakkiz yarim chiqqanedi keyin ikki yil o'tdi yana qaytadann topshirib ko'rdik u payt sakkiz yarim chiqdi sal yarim bal ko'proq eskisidan и e, bu gal mana to'rtinchisi xudo xohlasa omad kelib to'qqiz o'xshas hozir hamma havas qilyaptida senga sababi menimcha publika bilmasa kerak dilmurodda hozir listing sektionda ham to'qqiz reading seksionda ham to'qqiz reytingda sakkiz yarim i speakin ham to'qqiz ya'ni to'rtta to'qqiz emas uchta to'qqiz bitta sakkiz yarim chiqqanda bu ko'rinishdagi natija hali respublikada bo'lmagan ya'ni dilmurod nasiyasini bemalol misol um, uchun hozir to'qqizinchi to'qqiz qayd etilgan bo'lsa ham eng kuchli to'qqiz natijalardan biri deb hisoblasa ham bo'ladida ya'ni bu juda ham katta masalan yutuqda masalan лично men o'zim ham havas qilyapmanda senga qani menda ham shunaqa natia chiqsa debda xudo xohlasa qanday his qilyapsan o'zing deyman xursand sakkiz yarimda ham yetti yarimda ham unaqa xursand bo'lmaganman o'n minut o'n besh minutda xursandchilik tarqab ketardi hozir chiqqanga bir bia sakkiz o'n soat bo'lib qoldi lekin hali ham bor nima bo'lgani manimcha kechqurun borib <laughs> o'ylab o'tirsam kerak yengillik his qilyapman keyin darsda ham o'tirib orada endi kitobmni o'qsam bo'ladi ozgina qiziqqan narsami yoki sal dam olib ko'rsak bo'ladi u narsalardan ancha cheklab qo'ygandim har holda yengillik vaqtim sal ko'proq bo'lsa kerak yaxshiroq o'qituvchi bo'lishga harakat qilinadi endi eyforia bo'lyaptida to'g'rimi hozir lekin men bugun bilasanmi nima sezdim sen bilan uchrashganimda xuddi baribir olar edim bu narsani degan уверенностьdagi odamda ya'ni juda yam сдержанно masalan boshqa odam bo'lsa sakrab yotgan bo'lardida sen спокойно borsam dars o'tayotgan ekan rmu darsidan darsing bo'ldi uzr endi darsdan chiqarib olib tabrikladik boshqa qildik спокойно o'quvchilar yig'ib dars o'tib yotibsanda ya'ni endi o'zi ustoz dars o'tishi kerak baribir qandaydir kutganmiding demoqchiman shu narsani menga shunday tuyuldida imtihondan chiqib endi tочно to'qqiz oldim degan narsa bo'lmagan lisininndi o'ttiz yetti topdim to'shna deb chiqdim uchtasi ikkilanish bor edi chiqib bitta sherigimiz bilan muhokama qildik bitta seksionimiz umumiy bo'lgani uchun ikkita savolli narsa qolandi taxminiyroq to'g'ri chiqqan shekilli хотя бы bittasi to'qqiz chiqdi reyting ancha yaxshi bo'lgan edi undan deyarli uveren edim spiin ham juda xursand bo'lib chiqdim ertalab bo'lurdi v boshim osmonga yetib to'qqiz bo'lmasa ham mabodo borimni qilib chiqdim degan fikrda edim raytingda lekin syurpriz bo'lgan o'sha illustration degan narsani ko'pincha ko'pincha hech kim o'tganini ko'rmaganman biron bir o'qituvchi shogirdiga o'tgan yoki kitobni ko'rmaganman hech qachon sh bor narsani ko'rsataman deb yozishga harakat qildim shok bo'ldi rayting qiynaldim dahshat o'zimcha hisoblab yuruvdim sakkiz yarim sakkiz yarim keyin rayting yettimi chiqib speking sakkiz o'lib qolsa o'g'r sakkiz bo'lib qolar ekan eng past narsa shu edi keyin скоресе sakkiz yarim а o'xshab qolsa to'qqiz chiqadi deb hisoblab yuruvdim и o'sha tekshirsam shunaqa chiqib qolibdi hozir конкретно n hali uncha ko'p vaqt o'tgani yo'qku именно before after eng asosiy o'zgarish nima bo'ldi to'qqizdan keyin to'qqizdan oldin qilayotgan ishimga ko'proq harakat e'tibor beryapman там kibrga berilish va hokazo endi har holda e'tibor berishyapti ko'pchilik telegramdan qarasam bir ellikdan oshiq odam yozib qo'ygan hali hech kim javob berolmadim telefon qilib tashlashgan ko'pchilik har xil g'alati holatlar ham bo'lishni boshladiyu o'sha kibrga berilmasligi berilmaslikka power carrap qilmasligi o'sha harakat qilmoqchiman o'sha darsimni ham yaxshi o'tib iloji boricha haqiqatdan mana bunaqa narsa odamlarni e'tibori degan narsa juda og'ir ya'ni birdaniga misol uchun butun o'zbekiston seni tanisa yoki butun toshkent seni tanib qolsa odamga bunday привычный hayot tarzidan boshqacha hayot tarzi bo'lib qoladida qiynalasan ozgina bunga tayyor bo'l endi hozir menga qiziq joyi menimcha auditoriyaga ham qiziq bu narsa именно o'sha sakkiz yarimdan to'qqizga o'tish переломный moment nima bo'ldi aynan nima bo'ldi nima qilding endi bilmadim orada ko'p uzilish bo'lgan o'tgan yalgisida masalan reytinga yetti yarim chiqqan to'qqiz to'qqiz yetti yarm sakkiz yarim reytingda lekin judayam xusnd bo'lib chiqadim o'sha borimni berib chiqdim chotki чтки chiqadi chiqadide keyin uh chiqdi -huh. u uh payt finansviy tomonni o'ylab apellatsiya bermagandim yetti yarimda jan ko'rib xursand bo'lmagan bo'lsam mayi yarim ball oshibdi deganman keyin skor re so'rasam rayting sakkiz sal qolganda sakkiz yarim bo'lishi kerak bo'lgan o'sha payt task taskolti uchta sakkiz tasu ikkita to'qqiz ikkita sakkiz bo'lganda yetti yarim sakkiz yarim nima qilsa ham -huh. sakkiz uh chiqishi kerak edi bu narsa lekin nimadir sababga ko'ra sakkiz bo'lmay qolgan Uh, shuning uchun bilmayman endi qanchalik nima yordam berdi bir yil uzilish bo'lib qolgan lekin doimiy tarzda yozaman bolalar bilan essa yozganda ham o'zim uh, o'zim challenge qilishgan ham zerikib ham ketaman bitta mavzuni u gruppaga ham o'tib bu gruppaga ham o'tib har doim bolalarni yonida uh, olib topib yoki qaysidir kanallarda tashlashgan bo'lsa uh, любой savolni olamiz yozib ko'rdik o'sha ham manimcha ancha praktika bo'lgan deb o'ylayman qara mana bunaqa narsalar bo'ldimi bir xillar masalan chat dan nimadir o'rgandim deyapti bir xillar misol uchun opre kitobda aytyapti yoki qanaqadir eks ekamner bilan esanglar tekshirtirib qildim deyapti shunaqa joylari bormi senda a endi ekis ezamenlar bilan qilmadik sherik bilan tayyorlangan bo'ldik osha sakkiz yarim olgan yaxshi o'rtog'imiz ukamiz abdurahmon ha aburahmon abdurahmon ancha yordam berdi кстати abdurahmon ilmurod bilan topshirdi sakkiz yarimbo'i abdurahmonga o'sha at души birga ancha motivatsiya bo'lib bir birimizga ha bosdik rasa o'sh ryting or ular yordam bergan bo'ldi taskonda masalan manda task chi mna mammo bo'ladi des ilyurdi irod aka unaqa narsa qlyogan ekansiz keyin qarab ko'rsa yaxshi esanlada haqatda sh narsani oto'g'ri anlapma nformациya o'icha ular yaxshi grammatika yaxshi o'sha masalan mm -hmm. a opener bo'ldi kichkinagina endi tasturda asosan unaqa narsa yo'q edi manimcha o'sha analitika manimcha fikrlash yaxshi bo'lsa kerak analitika shakllangan o'sha yillar davomida universitetda o'qib o'sha fikrni yaxshi yoritar edim agar qiynalayotganimni bilsam o'sha biron bir saytdan kirib oni qilardi men charg pit hozi kuchaib ketgandan keyn chajbpiti bilan orada galashshni boshladim ha hama menga fikrlar ber yozdirmasdim odatda ma shu narsa bo'yicha fikr ber bermasalan mingta so'zdan argument olish ha kirdim so'zlar o'qidim boshqa qildim ba'zan lekin eseymni ham tashladim tashlayman analiz qil nima kamchiligi bor boshqa qanaqa qilib yaxshilasa bo'ladi o'sha bantashladmiz endi bendayn deganda ishonish kerak emasku chunki bitta esseni ikki marta tashlasam подrряд heh nima siz o'rada birgalikda ha birgalika sakkiz yarim qo'yadi charchib keti baho berishda ishonmaslik kerak lekin tilni ishlatish bo'yicha mandan ko'ra ancha aqirliroqda o'sha gapni yozib qo'yadi deysiz mana bu narsan bunaqa yozsa bo'lar ekan strukturani bunaqa o'zgartirsa bo'lar ekan frazalar o'rganib bugun baqir chaqir qilib xonangga kirdikku keyin osmonga otganimizda to'qqiz marta osmonga otganimizni qanday his qilding o'zingni boshida shukur qilib mazza qildim osmonga uchayotgan paytda chunki bilmadim endi ko'pchilik manimcha orzu qilsa kerak stres dunyoni zabt etmadiku lekin har holda baribir manimcha yaxshi natija ancha mazza qildim oxiriga borib qo'rqish boshladim bu yoqqa qarab ag'anayotgan yiqil tushmaydi o'zi oxiriga borib kuch tugab qolibidi bitta men bilan isman otb yotibdizda o'sha e uydagilar yaqinlarga minnatdorchilik sсразу birinchi z telefon qilib ularga ketdik rahmat deb bilan telefon qilib yig'ladi кстати xursand bo'ldilarmi albatta yig'lab duo qilyotishdi o'zi o'n ball olgan o'n ball olgan deb uydagilar roli qanday bo'ldi to'qqizda katta manimcha chunki shu uh, oxirgi ayniqsa bir oyda miyam to'xtamay hmm. qolayotgandi kechqurunuga boraman kuniga o'n soatlab ishlayotgandim orada endi ertalab darsim bo'ladi abetda kechqurun abetda dars bor ikki yarimda orada ikki yarim soat misoli перmeна bor osha payt tayyorlanib olaman yarim soat ovqat yeyman ishga dars qilaman kechqurun boramiz yana tayyorgarlik ertalab kelaman orada bolalar narsasini tekshirishi mumkin miya to'xtamayapti to'xtamayaptidaa to'qqiz olishing kerak to'qqiz olishing kerak hamisha siz o'zingiz ham to'qqiz olish kerak degan rosta aytdim besh martalar keyin o'zim ham xohlamasdim n hadeb topshiraverib keyin qaysi biridir o'xshab qolarmikan o'shaning uchun jiddiy qabul qilib oxirgi bir oy tayyrlandim ular ham yaxshi a misol uchun uyda mani ancha erkin qo'yishdi kiraman borib o'tirib olaman narsamni qilaman ertalab turaman 'shu narsani qilaman qanaqadir xafa bo'lib vaqt ajratmayapsan bizaga deyishmadi o'shaning uchun hammaliga rahmat zo'r tushungan ekanda dilmurod yaqinda uylangan yozda bo'ldi to'ying ha, -ha. bo'lgan nima yangi kuyov bolada bunaqa keysda kechgacha qolib tayyorlanish ham qiyinda baribir endi tezroq uyga borish kerak yo'q uyda tayyorlanadi uyda tayyorlaning zo'r qara boya bugun kunduz kuni tabriklaganimizda nima keyingi nayner kim bo'ladi deganda farrux rustamovni aytdingda nima uchun farruxni tanlading aynan manimcha farruxni kuzatib yurganim uchun bo'lsa kerak eslaklarni ko'raman ayniqsa tasu judaham juda yam zo'r ham language languagevise manimcha keyin qattiq kommitment ham borda yaqinda kanallarni topib olib qo'shilib olabdim bilmayman nechi kun bir o'n nechi kun pодряд har kuni tasko tasti yozib и shunda ham o'zidan xafa bo'lib tuiribdida farux man tanimaydilar umuman ko'rmaganman hali ularni behruza o'quvchilar ekan bilishimcha juda kuchli qattiq mehnat qilmayapman там judayam soft bo'lib ketdik deganga o'xshab fikr yozib harkor bola ekan oladi manimcha degan narsa endi spekingda bilmayman qanchalik progress qilyaptilr lekin manimcha reytingda ancha an bo'lsa kerak adashmasam birinchi o'ttazdan bir sakkiz yarim to'qqiz chaqilab tashlaganda rayting o'qqiz olishi mumkinmi nima deb o'ylaysiz manimcha ham umumiy ma'noda ehtimol да masalan sen sakkiz yarim bo'lsa sendan yaxshiroq yozadi deb o'ylaysanmi bilmadim endi yaxshi yoziladigan ikkita odam o'tirib qolsa bir birini kashi tuyuladida masalan shu erkin bilan o'tirib esa yozayotgan paytimiz man yozaman u yozadi keyin voy mana bu narsani qilan san mana bunaqa qilibsan daxshat so'z ishlatsa man buni ishlatma deysiz i u xuddi shu narsa menga nisbatan aytardi yoki speing qilamiz и xuddi shunaqa holat bo'lgan imtihon bir birimiz man registratsiya qilgandim unikini man bilmasdim keyin keldi natijasi chiqdi sakkiz yarim oldi vo bir birimiz bilan gaplashyapmiz uni qarab gapiadida debq keyin uch to'rt kundan keyin man imtihon xuddi shunaqa menda ham sakkiz yarim chiqyapdi o'saing uchun bilmadim end anavi chetdan turib obyektiv baho berish qiyin kimdir sizdan yashiroqemas siznikidan ko'ra kuchli yaxshiroq tuyuladi manimcha boshqa odamna esa yo'q farani to'g'risi ko'pchilik kutayotgan edi farruxni ham o'zi markazda juda ko'p ustozlar bor yaqin qolgan shu xudo xohlasa oladi deb kutib turganlarimiz xudo xohlasa tez kunlarda ko'payib qoladi inshaalloh duo qilib turasizlar endi yana bitta muhim joyi boya study partner haqida gapirdingda abdurahmon bilan tayyorlanganing uni influi qay darajada bo'ldi yaxshi ayniqsa boshida o'sha oxirgi bir oy o'zimni o'zim to'xtat olmadim kechqurun ayniqsa oxirgi bir hafta miyamni to'xtatib olaman deyman o'tirib o'zimga o'zim nafas mashqili boshqa uxlamay turdim uxlab qolish muammo bordedi ertalab turib ketayotgandim undan oldin lekin kerak edi motivatsiya там qanaqadir dangasalik qilib youtubedana youtube o'chirib tashlaganman lekin orada brauzerdan kirib olib shortis ko'raman instagram boshqa narsa yo'q lekin abdurahmon borliklarni hisobiga masalan boshqa ishlarimni surib ertalab kelamiz kак kesa yozamiz yoki qayaqadir boshqa chiqib ketish kerak bo'lsa abdurahmon keyapi hozir uyalib qolman deyman qilasiz har holda yaxshi bir biringizga qo'shilib abdurahmonni nimasi yaxshida kommitment yaxshi u judayam nima qiladigan bola masalan целеустремленный deydiku o'rislar bitta maqsadni qo'ysa oxirigacha olib boradigan bolada xudo xohlasa ketinglar menimcha u ham bolsa kerak yo'q o'zi eni omad masalasi o'lib qoldi hekl kirishdan oldin ashaviz a o'qi ol qola na qila ha birinchi hasad qilsam kerak shunaqa chunki o'zbekistonda birinchi to'qqizda chiqqanda ham baribir endi man topshirmayapti edimda u payt masalan oktabrda topshirgan bo'lsam o'tgan yili o'ttizinchimi o'ttiz birinchi judayam yaqin kelgan ryting mopiyatsiya qilsam masalan sakkiz bo'laredi katta ehtimol bilan и topshirmaganman shu bilan bir yil keyin fevralda chiqishni boshladi topshirsam bo'lardi deb o'sha payt o'zimni ozgina xafa bo'lganman tushunaman o'sha xuddi shunaqa narsa bo'lardi katta ehtimol bilan ularda bo'lib qolsa ham endi yana bitta qiziq joyi masalan o'zbekistonda naynerlar ko'p Uh, ko'pchiligi blog yuritadi kanal yuritadi va hokazo ularni inflsi qanaqa bo'ldi ulardan nimalardir o'rgandingiz <coughs> uh, ko'pchilikni follow qilib qo'yganman bolalarda bor odat uh, menda ham bor oldin endi follow qilishimni sababi endi ular o'zini ishini zo'r qilyaptida uh, o'qituvchilik nuqtai nazaridan bilmaman qanchalik yaxshi qilishadi ular kandidatlik faoiyatiga ham uncha qiziq bo'lmayapti asosiysi follow qilishim blogini zo'r yurityapti man buda misoluchu o'n besh minga chiqib ketibdi nega sn shunaqa qilolmyapsan chunki hmm. orada man ham bir ikki oy qilganmana mingtaga chiqara olmaganman odamlar sonini nima qilsa bo'lar ekan o'shana ma'noda follow ib qo'yaredim keyin qarasam o'qimas ekanman o'sha esselar keladi keyin sekin chiqib ketishni boshladim ba'zilarda solishtirib turardim masalan esse yozdim undoq qarab ko'raman mana mana bunaqa qilga ekan mожет shunaqa qilishim kerakder ba'zan yoqmasdi misol uchun esselarga qarayman может bulaan sheri o'sha odam o'tirganda unaqa kritika критиковать qilolmasdim lekin hmm. o'qirdim lekin ko'p emas ko'pchilik bilamiz iels instruktorlar uchun overall nine olish xuddi bir masalan desam ekan o'zini faoliyatini bir cho'qqisiday ko'rinadida masalan men o'zimga ham shunaqa shunaqa bo'lgan mana hozir sen o'sha cho'qqiga chiqib qoldingda to'qqiz yarim yo'q o'n yo'q boshqa yo'q kelajakda nimadan motivatsiya olasan endi ustozlik uchun bilmadim o'zi aslida to'qqizga harakat qilganim manimcha nima menga berilgan insetiv deymimi rag'batlari hisobiga bo'lsa kerak aslida o'ylamayman что ielts balandroq degani eng zo'r o'qituvchi degan narsa to'g'ri korrelatsiya bor am ielts masalan besh bo'lib turib kimnidir olti yarim olishiga ehtimolingiz kamroq yordam berishga chunki rasvo o ea yozasiz o'zigiz и o'qivshigiz yaxshiroq yozishi коре emas siz zarar qilsangiz qilasiz yordam bermagansiz shuncha lekin qayerdadir to'xtash kerak shu shu narsani ta'siri manimcha to'qqiz manimcha просто o'zingiz qilayotgan ishni zo'r qilish qachondir topshirgansiz ho'p sakkiz yarim chiqdi nega to'qqiz qila olmayman o'sha narsa bo'lishi mumkin и o'quvchilarni qarashini manimcha hisobga olasiz baribir o'qituvchi sifatida yana qanaqa cho'qqilarim bor deb o'ylaysan o'quvchilarimd masalan hali sakkiz olishmagan yaqinda xudo xohlasa kandidatlar bor ikki kishi o'zi ko'p graduation gruppda yo'q manda ayol topshirayotgan yaqinda bir o'nta chiqmasa kerak m buyil topshiradiganlr ikitasi xudo xohlasa sakkizga yaqin ball kutyapmiz o'sha bitta yaxshi narsa bo'ladi keyin kонечно sakkiz yarim o'quvchilarim to'qqiz qilishi shu vaqtgacha masalan readingdan to'qqz olishgan faqat qolgan narsalardan masalan sakkiz sakkiz yarim reyting bo'yicha masalan yetti yarim bormi yo'qmi eslay olmayman bo'lsa ham bitta yoki ikkita tushunarli shu narsalar asosan o'qishni natijasi ishimni yaxshi qilayotganimni doim bilish orada masalan darslar bo'ladi bir nimani ah mana shu narsani yaxshiroq tushuntism bo'lar ekan degan narsa o'tadi hmm. shuni ustida manimcha ko'proq ishlash kerak qara endi bilamiz muntazam ielts topshirishga kelgansan shu paytgachada muntazam ielts ozngni ustingga ishlab topshirib kelgansan to'qqiz olib olding endi to'xtatsanmi o'ylashga hali vaqtim bo'lmaydi bugun yo'lda o'ylab kelyapman o'zi avgustda topshiraman deb aslida o'ylayotgndimda to'qqiz chiqib qolgan taqdirda ham lekin boshqa tomonni o'ylayapman boshqa foydaliroq narsa masalan esayti prsta qizig'ia topsirgim keladi ana bitta test yechib ko'rdim bir marta bir ming beshyuz yigirmami shunaqa chiqdi zo'r chiqdi uni ham bitta qilib ko'rsam bir ikki oy ayyorlanib topshirib korsamikan shunaqa fikr bor blogimni yuritsam masalan tayyorlanish jarayonid spekingdan partonga ayniqsa tayorlngan paytim o'sha javoblar tashlab qo'yganman masalan kanalga ertaga tashlashni boshlashim mumkin kanalda bo'lishamam mожет demak дальше topshirmoqchisan shunda ehtimol bor xudo xohlasa ehtimol bor endi ho'p hozir ham deb yolg'onchi bo'ib qolmaslik uchun ehtimol bor borr tushundim dima men bilaman sen karyerangni boshida matematika o'qituvchisi bo'lgansanda ustozing aziz aka bilan birga o'sha chorsdagi o'quv markazida uzoq vaqt ishlab undan keyin ieltsga o'tgan edingda vesmestr universitetga odam tayyorlardilarng to'g'rimi o'sha eksperiens qanchalik as ielsi endi o'qituvchilik faoliyatini o'zim emas manimcha shunchaki vesrda o'qigan paytim ingliz tili bo'lgan hamma joy atrofimiz o'zim ham manimcha qiziqardim qanaqadir kitob o'qib o'q o'qiyvurardim oxirigacha bormasdim ko'p kitob lekin inglizcha o'qirdim nimadir leksiya o'z o'zidan inglizcha kursovoyni o'zimiz yozganmiz sotib olib yozdirsangiz muammo o'zingiz yozsangiz lekin ancha narsani o'qishingiz kerak bo'ladi masalan to'rt bet narsa yozish uchun qirq bet o'qiysizda ingliz tili doimiy shunaqa exposur deymizu yuzma yuz ko'rgandan keyin manimcha yaxshilanib ketgan o'z o'zidan chunki o'sha sakkiz yarim chiqib qolganda ikki oy tayorlanganmiz xolosda и orada bo'lgan mana bu og'aylarimizi hammasi ingliz tilidan o'qituvchilar bo'lgani uchun bir kun institutda o'qiymiz ikkinchi kursmi birinchi kursmi kelganman o'rtog'im dars tugashini kuchim kerak qarasam moyotgan ekan bolalardan bir soat reding tan berh manga deb beshni ko'rganman увер qirqda ciqan tekshirib ko'rganmiz hammasi qirqdan yaxshi masal imtihonda yetti yarim bo'lgan edimda keyin уверен уже degan masalan chiqib qolgan manimcha o'sha uh, asosan ingliz tilida o'qiganimiz ingliz tili muhit hozirgacha masalan nimadir ko'rsam inglizcha shaxmat inglizcha inglizcha подка endi uh, yana bitta joyi qiziq joylardan biri endi men o'zim to'qqiz olganimda дальше nima bo'ladi deb har doim qiziqamanda um, mana to'qqiz olding nima deb o'ylaysan o'quvchi paтокga qanday ta'sir qilishi mumkin bu endi kelajakda oshsa kerak uh, hali orada telegramga ko'zim tushdi narsa tashlagan kimgadir narsa tashlagan anaqa qilganda kirganda kimlardir yozgan уhе onlayn kursingiz bormi bo'lsa qancha bunchalik yaxshi narsa emas manimcha bolalar tomonidan yaxshi o'qituvchingiz bo'lsa o'qiyverish kerak ball yarimta baland ham bitta baland yugurib kelish kerak emas oqituvchingiz yoqyapti bosaverish kerak masalan sarvar akada o'qiganmizdek iels ballarini so'ramaganman hamm mandan so'rardi man bilmasdim 'sha o'zimiz yetti yarimizni olganmiz keynchalik o'rgandik что iets işte, bo'lmagan ularda lekin zo'r o'rgatganlar tayyorlaganlar juda kuchli edilar sarvar aka shunaqa endi o'qituvchi qidirayotgan odam kelsa конечно xursand bo'lamiz katta ehtimol bilan oshsa kerak manimcha har holda o'quvchi ko'payishi manimcha ko'paysa kerak ha publikani xabari yo'q biz chunki bunij jamoatchilik e'tiboriga aytib qilmaganmiz komandani ichida timda aytilgan narsa everestda birinchi to'qqiz olgan kandidatga juda ko'p mukofotlar va'da qilingan keyinchalik to'qqiz olganlarga ham kam mukofotlar o'zi va'da qilinmaganda biri, <laughs> bir lekin birinchi to'qqiz olganlarga ko'p mukofotlar va'da qilinganda shulardan biri qora jentra eda xabaring bor endi savol sen uchun qanchalik ahamiyatli bo'ldi mana mana shu mukofotni qo'yilgani xudo xohlasa beriladi обязательно har holda yordam berdi lekin undan oldin ham uh, harakat qiliurdim sentyabrlarda hali unaqa narsani eshitmasdan uh -huh. motivatsiya bo'ldi uh, hmm. lekin o'sha paytd ham tayyorlana yurundik lekin manimcha motivatsiya ham bo'ldi hmm. eng katta motivatsiya anshu re registratsiya qilib qo'ydim и e, уже qilayotgan ishimni o'xshatish ham hmm. kirib pachchag'ini chiqarib topshirish emas bekitib yurishga harakat qilmadim kimdir so'radi mana shu kun registratsiya qildim dedim hmm. shu o'zimda ham mas'uliyat bo'lsin iekan registratsiya qilib qo'yib keyin o'xshamay qolsa aytmasdan o'xshab qolsa keyin natija chiqarish yoqmaydi menga может endi yillab shunaqa qiynalsam man ham qilardim hozir kimnidir xafa qilib anaqa qilmoqchi emasman просто manga o'xshagan o'shaning uchun o'zimcha qo'rqmasdan nimadir qilayotgan bo'lishim mumkin lekin moshina ha rol o'ynadi rol o'ynadi endi o'zimga qay darajada motivatsiya berdi o'zimga bo'lganuncha yigirma o'ttiz yigirma o'ttiz foiz zo'r demak to'g'ri qilgan ekanmizda men o'zim uchun so'radi bu savolni hozir nima qilmoqchisan moshinani dadamlarga dadangga ha o'zim moshina haydayman dadangni moshinalari bormi oxirterar upgrad qilamiz bu hozirgi suhbatimiz to'g'risi o'sha bugun chiqdi soath ikkida chiqdimi ikkidan oshganda ko'rindi ikkidan oshib chiqdi mana hozir besh olti soatdan keyin intervyu qilyapmiz o'zi qisqa bo'lishi mo'ljallangan bu intervyuimizni xudo xohlasa grant intervyu loyihasi doirasida dilmurod akalaring bilan to'liq o'sha publikadan savollar olib undan keyin hamma o'sha qiziqqan savollarni so'rab kattaroq ko'lamda intervyu qilamizu bugun lekin endi qisqaroq o'zi qilinish rejalangan edi ya'ni yakuniga yaqinlashib boryapti suhbatimiz oxirida bitta narsa so'ramoqchiman sendan mana hozir o'quvchilarga zo'r messej berdingda to'qqiz olgani e yaxshi ustozni bu juda katta narsa aytadi lekin masalan nol beshga farq qilsa yoki даже sakkiz o'qib turgan ustozda o'qiyotgan bo'lsangiz ham misol uchun to'qqiz olgan ustozga yugurib ketish noto'g'ri de yaxshi yeah, emas bu to'g'ri o'zi aslida endi hamma har xil chunki levelga bog'liq o'qiyotgan bola sakkiz olgan bo'lsa o'zi yetti yarim olgan bo'lsa ham qilish kerak u holatda qanaqadir haqiqat haq bo qilish kerak lekin beginner bo'lsa u mantiqsiz даже olti o'qiyotgan bola ham sakkizla o'qitvchi zo'r o'qitadi дa sakkizli o'qitvchi cчетki o'qitadi endi u o'qituvchilik baribir tajriba boshqa faktorlarga ham bog'liqkuda men hozir so'ramoqchi bo'lgan savolim mana bizni everest jamoasi ichida ham juda ko'pchilik bor bundan tashqari respublikada ham juda ko'pchilik borda masalan sakkiz sakkiz yarimdanchasini to'qqizga oshirishni reja qilib yurgan ularga qanaqa bir messej maslahat bergan bo'lardingiz manimcha javob hamma bilsa kerak mm. hali kulgili olgan smslardan bittasi reyting qanaqa to'qqizga ko'tarsa bo'ladi deyishdida işte de. mm. reyding oldin ham to'qqiz olganman undan oldin olganman a... ko'tarmaganmanda h yeah, yo <laughs> bo'lgan <itfax laughs> <ugarim>, aytmoqchi <laughs> bo'lganim reyding oldin ham to'qqiz edi so'rashmagan u savolni so'rashgan bo'lsa ham javobni bilasiz deyman ko'pincha bolalar biladi masalan doimiy narsa o'qib yurish kerakligini там bir oyda o'zidan o'zi oltidan to'qqizga chiqib qolmasligini Uh, misol uchun reydingdan qirqta savol qilgandan keyin ki miolo' so, o'n oltita xato chiqadigan bo'lsa o'shanda xотя mayli o' to'rtasi nega xatoligini tushunib yeah, olish yeah. kerakda boshingizda lampocha olsin deb bolalarga aytaman xuddi uh, shunaqa masalan praktik praktiklda aniq obyektiv javob turibdi sonda o'zizni o'zingiz allamaysiz uh, ko'rishga harakat qildingiz analiz qilib imtihondan oldin ham kambrige o'n sakkiz olib qo'ygan edim mm -hmm. reading qildim yaxshi ketdi listeningda sal uh, muammolar bor ekan bir gal bitta xato bir gal ikkita xato bir gal xatosi shunaqa bo'ldi orada xatoyimni topo u yerda ham analiz qilib ko'rsa bo'ladi endi raytingda manimcha ki ko'p o'qish kerak mark tweynni adashmasam gapi bor yaxshi yozuvchi avvalambor yaxshi o'quvchi deydi ko'p o'qish kerak ko'p sohada o'qish kerak uh, mazza qilib o'qish kerak o'shanda manimcha sekin yozish ham yaxshilansa kerak lekin конечно yozish ham kerak yozgandan keyin o'sha yeah. uh, kimgadir borib feedback olib tursa bo'ladi ba'zan lekin o'zingiz ham anha ko'rib analiz qila olasiz o'quvchilaring ham senga endi boshqacha ko'z bilan qarab o'tirsa kerak yo'q yo'q unaqa emas unaqa emas bugun qanday bo'ldi ощущения darsga kirganingda bolalar xabari bormidi birinchi gruppam adashmasam frga bilishmas ekan orada to'qqiz oylidedim keinmalo o zo'r dedi unaqa emotsiyasiz dars o'tirdik qarsak chalib oshmadi yo'q yo'q unaqa narsa emasdi hamma сдержанны yaxshi kompoda sen hamma o'quvchilarga o'zinga o'xshagan bos yo to'rt yarimda keyin ielt gruppamiz yaqinda o'sha anaqa qilish kerak anaqa qilb chapay chalib shunaqa oxirgi gruppamiz нормальнi tabriklaymizrahat dilmurod boya hozir aytdingku sarvar akani tilga olding men nostalgiya bo'ldi o'sha o'tmishni esladim everestda sarvar aka bilan birga ishlaganmiz besh yildan oshiq ishlaganlar baraka topsinlar eshitab o'tirgan bo'lsa sarvar aka katta rahmat sog' bo'ling xo xohlasa biron kun o'tirib siz bilan choyib qo'ytishimiz kerak oxirgi savollardan biri menga har doim qiziq bo'lgan sen juda yam ko'p informatsiyaga egasanda har xil sohalardan dunyoqarash juda kengda senda ham juda kuchli qanday nimadan bu misol uchun o'qishdanmi tarbiyami ota onadan yuqqanmi qanday bo'lgan bilmadim endi keng deb o'ylamayman ba'zi odamlarni ko'rib havas qilasiz ko'p narsani o'rganish kerak hali endi o'rtacha odamdan ko'ra nimadirlar yaxshiroq <muchos> bo'lishi mumkin birinchidan prosta har xil narsaga qiziqish osha aytgandek shaxmatdan orada haligacha zerikib qolsam orada shaxmatdan video ko'raman o'ynashni lekin boshlasam to'xtamay qolaman o'shaning uchun o'ynamayman yoki ko'rgazaiz degan yaxshi kanallar bor bolalarga o'sha narsani tavsiya qilaman пrosta mazza qilish uchun ko'rish kerakda keyin har xil misol universal basic bir nimalar mana shu narsani muhokama qilib chiqdik yoki qanaqadir qiziqib o'ziz roman o'qiysiz u yerdan qanaqadir language pickap qilib olasiz yoki bo'lmasa idealar lekin itelts so'zi ham majburlaydida sizni masalan anii kuni ну temani anaqa eslashimiz shart emas qanaqadir mavzu tushadi opa deysiz hech qanaqa bu haqida fikr yo'q ekan manda nima qilish kerak ozgina tadqiqot qilasiz research qilasizda shu auni keyi o'rganasiz bitta iltimos bo'ladi suhbatimiz so'ngida everestda shu natijaga yaqin qolgan to'qqiz natijaga yaqin qolganlar judayam ko'p o'zing bilasan o'sha ustozlarga bir treninglar qanaqadir qo'shimcha bir feedbaklar tashkil qilmoqchimiz shunaqa s tashkil qilmoqchimiz shunda faol qatnashib komandani tortish kerak bo'ladida albatta agar yordam bera olsak xudo xohlasa katta rahmat kuzatganlaringiz uchun xudo xohlasa e'lon qilib alohida yana grant intervyu loyihasi doirasida ham dilmor akalarni chaqiramiz nasib bo'lsa yana dетально o'sha sses haqida hozirgi misol uchun holati kelajagi va hokazo hokazobo jiddiyroq mavzularda xudo xohlasa gaplashamiz e'tiborlaringiz uchun rahmat dilmurod vaqt ajratib kelganing uchun rahmat senga ham uydagilar tabriklab qo'y ota onangni tabriklab qo'y xudo xohlasa eng avvalo ularni ham yutug'ida bu nasib bo'lsa bundanda ko'p zafarlar tilaymiz faqat yaxshi kunlaringni mana shunday xizmatda bo'lib yurish nasib qilsin bizna ham sog' bo'lin